Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi dasturni boshlashdan oldin bizning kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatib kelayotgan barcha obunachilarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Qani bo'lmasa, bugungi videoroliklarimizni boshladik. Hamyurtimiz O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi, hujumchisi, ya'ni kim liderlardan biri bo'lgan Eldor Shomurodov Kalyaridan ketmoqda. Uning yangi jamoasi nomi ma'lum bo'ldi. Italiyaning Roma hujumchisi Eldor Shomurodov Salernitanaga ijaraga berilishi kutilmoqda. Bu haqda jurnalist Xraj Xachatryanov X sobiq Twitter ijtimoiy tarmog'ida ma'lum qildi. Joriy mavsum boshidan beri Eldor Shomurodov Italiyaning Kalyari klubida ijara asosida to'p tepmoqda edi. Italiya seriyasining joriy mavsumida 28 yoshli hamyurtimiz Eldor Shomurodov Kalyari safida 11 ta o'yin o'tkazib, 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. So'nggi kunlarda ko'rib turganingizdek, hamyurtimiz Eldor Shomurodov jarohati sababli maydonga tusha olmayapti. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz hamyurtimiz Eldor Shomurodovga omad tilab qolamiz. Yevropa futbolining yana qiziqarli bir ma'lumotni sizlarga bo'lishga harakat qilamiz. Angliyaning ko'zga ko'ringan klublaridan biri bo'lgan Manchester Cityning yaqqol hujumchilaridan biri bo'lgan Erling Haalandning atrofidagilar hujumchiga Realga o'tishni maslahat berishmoqda. AS nashriga ko'ra, Lionel Messi 2023 yil uchun eng yaxshi sovrinni qo'lga kiritgandan so'ng Haalandning atrofidagilar ommaviy axborot vakillari e'tiborini ko'proq jalb qilish va sport va ommaviy axborot vakillari nuqtai nazaridan yangi darajaga chiqish uchun Real Madrid kabi klubga o'tish zarurligini muhokama qilishgan. Qayd etilishicha, Manchester City hujumchisining yaqinlari orasida Real bilan erishilgan yutuqlar Haalandning individual sovrinlarni qo'lga kiritish imkoniyatini oshiradi degan fikrda. Bundan oldinroq esa Madridning Real klubi Kylian Mbappe'ning transferi muvaffaqiyatga shubha tug'dirgani uchun Haalandni sotib olish imkoniyatini ko'rib chiqayotgani haqida xabar berilgandi. Shu bilan birgalikda Los Blancos prezidenti Florentino Perez ikkala futbolchini ham klubda ko'rishni istamoqda. Ya'ni kim Kylian Mbappe hamda Erling Haaland ham Real Madridda o'ynashni istashmoqda. Shu bilan bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha Sport News YouTube kanalini kuzatib kelayotgan barcha obunachilarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.